avvalambor assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar sizga ma'lumki hozirgi juda ham og'ir sharoitda xalqaro pandemiya holatida juda ham ko'plab yurtdoshlarimiz vatandoshlarimiz xorijda bo'lib turibdilar vatanga qayta olmayaptilar jumladan turkiyada ham bir qancha vatandoshlarimiz fuqarolarimiz qolib ketganligini guvohi bo'lib turibmiz ana shunday sharoitda og'ir ahvolda bo'lgan ehtiyojmand bo'lgan zarur oziq ovqat mahsulotlariga ehtiyoji bo'lgan fuqarolarimizga yordam berish nuqtai nazaridan o'zbekiston respublikasining turkiyadagi elchixonasi bergan xabarga ko'ra juda xayrli bir ishga qo'l urilgan ya'ni sizga ma'lumki turkiyani deyarli har bir mahallasida har bir kvartalida har bir rayonida bim deb nomlangan oziq ovqat savdo do'konlarining shaxobchalari mavjud ana shu bim do'konlarini rahbarlari bilan o'zbekiston respublikasining turkiyadagi elchixonasi muzokaralar o'tkazgan va ular bilan birgalikda har bir shahobchada har bir do'konda o'tuvchi ya'ni bim do'konlar tarmog'iga kiruvchi har bir do'konda o'tuvchi oziq ovqat mahsulotlari kartalarini sotib olishga erishilgan ushbu kartalar yoki oziq ovqat talonlari ayni paytda turkiyada bo'lib turgan va sharoiti og'ir bo'lgan ehtiyojmand bo'lgan o'zbekiston respublikasining fuqarolariga tarqatilmoqda ekan agarda sizni imkoniyatingiz bo'ladigan bo'lsa anqara shahrida bo'lsangiz o'zbekiston respublikasining bevosita ekranda ko'rib turganingiz adresdagi ma'muriyatiga murojaat qilishingiz mumkin va sizga zarur oziq ovqat mahsulotlari taqdim etiladi bundan tashqari qo'shimcha ma'lumot olish uchun ekranda ko'rib turganingiz telefon raqamiga murojaat qilishingiz va ma'lumot so'rashingiz ham mumkin albatta faqatgina anqara shahrida emas turkiyanin boshqa viloyatlarida ham fuqarolarimiz yurtdoshlarimiz borligini bilamiz elchixona ularga ham ushbu kartalarni oziq ovqat talonlarini yetkazib berishni chorasini ko'rgan turkiyadagi juda ham ko'p tarmoqqa ega bo'lgan pochta firmalari bilan birgalikda shartnoma tuzilgan va Və ularni vositasida siz telefon qilib yoki ekranda ko'rib turganingiz e mail orqali murojaat qilganingiz taqdirda sizdan zarur ma'lumotlar olinadi sizni qayerda ekanligingiz adresingiz aniqlanadi va shundan so'ng sizga albatta ushbu oziq ovqat mahsulotlarini olish imkonini beruvchi talonlar yetkazib beriladi ularni olganingizdan so'ng sizga eng yaqin bo'lgan mana shu bin do'konlar tarmog'iga shaxobchasiga borib zarur bo'lgan oziq ovqat mahsulotlarini olishingiz mumkin bo'ladi albatta ushbu sharoitda eng muhim jihat haqiqatdan ham ehtiyoji bo'lgan haqiqatdan ham sharoiti og'ir bo'lgan fuqarolarimizning murojaat qilishi maqsadga muvofiq bo'lur edi agarda sizni o'zingizni ehtiyojingiz bo'lmasa lekin mana shunday fuqarolarimizni yurtdoshlarimizni biladigan bo'lsangiz iltimos qilib qolgan bo'lardikki ularga ham ushbu ma'lumotni yetkazsangiz va hammamiz birgalikda yurtdoshlarimizga vatandoshlarimizga yordam berishga harakat qilsak ایت به رحمت.